Ikkala baliq tayyorgarlik mana qizil nonlar tayyor bo'lyapti. Ichiga yozib qolibdi. Manniy krupani ko'p qo'shib yuboribman. 4 kishilik yem qilyapman. Ichiga xudo xolasa natijalar o'zi tashlaymiz. Baliqchaga mana qizil nonlarimiz tayyor bo'lgan, sovish jarayonidamiz. Sovityapman buni. Mana kepagim bor baliq uchun. Spitsan 7 xudo xolasa ovlarimiz yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Baliqchaga endi qalmog'imizni sozlab olay. Mana qilib ishlataman. Hozir bunda kurchog'imcha kattarog'ida kichaytirib olishim kerak. Baliqchaga mana kurchog qo'yapman hozir. Mana meni ilmovlarim. Mana nastroykaman tayyor bo'ldi. So'raganlar bor edi. Leskam 0.2. Pokminda turishi kerak. Poldonga ham ketaveradi, pokka ham. Poldonga tashaganimda turishi kerak. Tortganda o'zim olib pok qimirlataveradi. Qo'rg'osh tagida rezinka. Ilmoqlar. Bo'ldi akalar. Shu qalchoqlarni zimdan qilib olganman. Uzaytirib tez-tezda alishtirib turish kerak buni faqat. Shu ertaga qani ovlarimiz barobardan kelsa. Baliqchaga mana yo'ldamiz, Achchiqko'lga qarab ketyapmiz. Hozirlarda bursiga va tezlikda. Rolda mana ukamiz Odilay. Mana Odilay ukamiz qo'yapti. Mahmud akam usta, taniganlar taniydi. Baliqchaga Achchiqko'lga ketyapmiz. Natijalar bo'lsa qo'yaman. Mana keldik, baliqchaga Achchiqko'lga keldik. Mana suv ichi ko'p ekan, lekin olamiz, xudo xolasa sazanni. Yaxshilardan olish niyatdamiz. Joyda qaranglar, zo'rligini. Mana biz baliqchilar. O, nari bu yerda ham baliqchilar bor ekan. Biz mana shu yerlarni ko'raylikchi. Natija bo'lib qolar. Mana shu yerni ko'rmoqchiman. Kelar birinchi natija bir qarishlik sazan chiqdi. Mana shu yerdan chiqdi. Xudo xolasa ushlaymiz. Natija bo'lsa qo'yaman yana. Hurmatli baliqchalar. O'sha yerga mushadi, hozir ko'rsataman. Nariga betdan mushadi. Ana ko'rib olinglar. Nariga betdan mushadi. Iloji boricha hammasi syomkani tashlashga harakat qilaman. Baliqchalar sherigim yana bitta ushadi. Ona. Ko'rdinglarmi? Baliqchalar mana Odilay ukamizdan bitta natija. Молодец, Odilay. Shogirdlar usta bo'lib ketdi. Молодец. Odilboydan natija mana. Ovlarimiz zo'r bo'lyapti. Mana. Молодец, Odilay. Hurmatli baliqchilarga alangali salom. Natija bo'lsa yana
qo'yamiz. Mana. Qani? Vachchalar, o'ylashgan joyini ko'rib qo'yinglar, baliqchilar. Vachchalar. Ustasiga farqi yo'qda, yonboshdan ham ilab boraveradi. Hurmatli baliqchi akalar, mana. Ko'rsatib qo'ying. Sherik maza qilyapti, nari betda turib olib. Quyosh o'zimga urganlicha xira ko'rsatyapti. Bo'lmaysizlar akalar. Zo'r o'lyapti. Hurmatli baliqchi akalar, mana bitta ushadim sazan. Normalnisida. Rolinglar. Alhamdulillah. Aka birer kilo olayım. Akam de sudrayım olib qo'yasiz. Ashida. To'xtab turing. Reskadan ushlab bormang, qochib turing. Ko'katga olib chiqaman. Ushlab oling mahalla, ustiga bosing. Ana oldik. Shu 1 kilo. Hop, chiqarib qo'yasiz aka. Baliqchi akalar, mana natijalar. Bomba bo'lyapti, omachi. O'chiryapman endi. Pauza. Aka eshitib o'ring. Hurmatli baliqchi akalar, yana bitta ushadim. Charchamış. Aka olib qo'yasiz. O'tatdim, ko'katga chiqaraman. Ushi. Bosing. Chiqardik. Yana 1 kilo sazan. Sadog'imizda Achincha sazan bor. 5 kilo bo'lib qoldi. Ovlar bomba bo'lyapti. Tomoshabinlar mana mashinadan ushlayapti. Chiryapman endi. Hurmatli baliqchi akalar, bugun baliq ov natijamiz tugadi. Endi oxirgi tochkamiz mana baliqlarimiz. Bugungi natija sazanlar. Shu bo'ldi. Like va podpiska esdan chiqmasin. Men tozalab beraman, Murod aka yoraveradi. Baliq yegani ketyapmiz endi tozalab, baliq yeymiz endi.